Tabib qaynola, klinikadamisiz? Chiqing. E, doktor kuyov, keling. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oling bu kasalingizni, manga sog'lom deb справка yozib bergandingiz. Daltonikki bu. Oq qora kiyimni aralashtirib yuvgan. Xalatni dazmol qilmagan, skleroz, pulsiz nafas olmaydi bu, astma. Главврач ish bo'lsa, hushdan ketib qoladi, anemiya bu. Ha, qudam yaxshimilar? Ovqat qilayotgan payt baxila kiymaydi. Telefon titkilab, man давление qiladi bu. Mana kecha miyasi rentgen qildirdik, havas borgan kallasiga. Короче, mana oling kasalingizni, man ketdim. Soppa sog'lom odam topib olaman. Hey, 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 kuyov, скорый mashinga shoshmang, palataga kiring, gaplashamiz. Давай. Kuyov, miyangizda varikozingiz bormi? E? Odamni asabini gemoroy qilmang, iltimos. O'zingiz sanatoriyma sanatoriy aylanguncha mana bechorani olib chiqing, qon aylansin, anemiya bo'lmaydi. Oyida 100 ko'k bir vitamindan bering, asma bo'lmaydi. Главврач klinikada ishlataverib, грыжа qilgan bechorani. Yo'q, e? Ha. E, Ana ikkita медсестра kimdan topdilar? Singillaringiz. Buni pinset зелёнка larga tegorib, nervini qilib tashlagan. Siz hali vitaminga boy qizim tashlab, boshqa kasalga borib sun'iy nafas bermoqchimisiz? Bu gapni dadasi eshitsa, sizga kelib свеча qo'yadi. Ana, oh, oh. Bormi og'riq, ha? Bormi? Aha, biz turaylik, buni kechasi ukoli bor edi. Qani, hayotinglar капельница day uzun bo'lsin, gripp shamollash ko'rmay yuringlar. Aptekaga ishlaring tushmasin, shprisda tushsinmasin. Qamatim izlang yorini yuzidan.